Men sizlar bilan bitta nazariyani bo'lishmoqchiman. Men qanday qilib boy bo'lishni bilaman. Mana u. Millionerga qanday aylanish haqida o'ylashning hojati yo'q. To'xtang. Siz ishni umuman noto'g'ri boshlayapsiz. Siz boy insonlarni yaxshiroq tushunishingiz uchun hozir men sizning miyangizga ularga xos asosiy fikrni joylashtiraman. Qanday qilib boy insonga aylanish mumkin? Muvaffaqiyatli insonlar va qolgan barcha insonlar o'rtasidagi yagona farq ularning qanday fikrlashida. Boy insonlar boshqacha fikrlaydi. Mahoratingizni oshirishingiz kerak degan maslahatlarga quloq solishni bas qiling. Muvaffaqiyatga erishish uchun sizga boshqacha mahoratning keragi yo'q. Siz shunchaki o'zingizning fikrlash tarzingizni o'zgartirishingiz kerak. Gap faqat ana shunda. Sizning avvalgi o'ylash tarzingiz xos muammo shundaki, siz millioner bo'lishni qaror qilganingizda siz darhol qanday qilib 1 millionni ishlab topish haqida o'ylashni boshlaysiz. Nima ham derdim? Bu fikr miyangizga kelmaydi. Shu sababli siz xafa bo'lasiz va bu ishdan voz kechasiz. Miya ushbu katta raqamni tasavvur qilib, mantiq doirasida unga qanday yaqinlashish mumkinligini bilmaydi. Siz qanday qilib 1 million dollarni ishlab topish mumkinligini bilmaysiz. To'xtang. Siz ishni umuman noto'g'ri joyda boshlayapsiz. Faraz qilaylik, men sizga o'zingizda bor narsa bilan qanday qilib millioner bo'lishingiz mumkinligini aytib beraman. Chunki sizda boy bo'lish uchun kerakli bo'lgan hammasi bor. Siz shunchaki buni tushunmaysiz. Sizning har biringizda iste'dod bor. Alloh sizni yaratganida uni sizga hadya qilgan. Alloh hech qachon hech bir insonni ushbu tuhfani bermasdan turib yaratmagan va sizni yaratgan bu Alloh nihoyatda aqllidir. U sizni yaratganida ichingizga ushbu tuhfani, iste'dodni joylashtirgan. Siz uni topa olmasin deb uni ummonda, tog'lar ichida yoki toshlar tagida berkitib qo'ymagan. Uni sizga tug'ilgan paytingizda yoq inom etgan. Hammangizda ma'lum bir iste'dod bor. Siz shunchaki uni aniqlashingiz kerak. Bu sizga tug'ilgan paytda Alloh tomonidan berilgan. Siz uni a'lo darajada va mazza qilib bajaradigan narsa. Ana shu narsa sizning iste'dodingiz. Siz vaqtingizni bekor boshqa ishlarga sarflayapsiz. Meni tushunyapsizmi? Vaqtingizni bekorga sarflayapsiz. Ertalablari budilnik chalganida bundan sizning ko'nglingiz aynisa, demak siz qobiliyatingiz bo'lgan ish bilan shug'ullanmayapsiz. Sizni Alloh yaratgan insonga qarshi ish qilyapsiz. Iste'dodingiz aynan nimadan iboratligini qaysi biringiz bilasiz? Kim esa hali o'z iste'dodi nimadaligini bilmaydi. Keling, men sizga nima qilish kerakligini aytib beraman. Bugun uyingizga kelib hech kim bilan gaplashmasdan yolg'iz o'tirib o'zingiz bilan gaplashing. Men nimani sevaman va qaysi ish eng yaxshi darajada qo'limdan keladi. Bu ish ko'p vaqtingizni olmaydi. Siz yetarlicha kattasiz. Buni yozib oling. Bu insonlar bilan muloqot bo'lsin yoki bolalarga qarab turish, balki pishiriqlar tayyorlash yoki rassomlik bo'lsin. Menga buning farqi yo'q. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, bu sizning qo'lingizdan keladigan ish. Mayli qo'shiq aytish bo'lsin. Sizning qo'lingizdan eng yaxshi keladigan ishlarni yozib oling. Mana shu sizning iste'dodingiz. Bor gap shu. Bu haqida bir olam insondan so'rashingizga hojat yo'q. Ular sizga hayotingiz haqida gapirib bermaydi. Sizga insonlar qo'ng'iroq qilishsa, o'zlarining muammolarini gapirishadi, to'g'rimi? Axir ular sizning muammolaringiz bo'yicha qo'ng'iroq qilmaydi-ku. Sizning allaqachon iste'dodingiz bor, shunchaki undan qanday qilib million qilishni bilmayapsiz. Sizga bitta savol bersam maylimi? Nima deb o'ylaysiz? Sizga kimdir iste'dodingiz uchun 10 dollar to'laydimi? Atiga 10 dollar. 10 dollar evaziga bolalarga qarab tura olarmidingiz? 10 dollar evaziga birovning sochini olib qo'ya olarmidingiz? 10 dollar evaziga o'tni kesa olarmidingiz? Yoki 10 dollar evaziga ovqat tayyorlab bera olarmidingiz? 10 dollar evaziga biror nima qila olarmidingiz? Nahotki siz sevgan va qo'lingizdan keladigan ishni 10 dollar evaziga qila olmasangiz. Yaxshi, sizga 10 dollar to'lashadigan ishni qilish qo'lingizdan kelsa, demak shundan boshlashingiz kerak. Qanday qilib millioner bo'lishni tushunib yetishingiz kerak emas, siz shunchaki sizga nima 10 dollar olib kelishini tushunib yetishingiz kerak. Demak, davom etamiz. Siz shu ishni bajarasiz va 10 dollarga ega bo'lasiz. Sizga kimdir 10 dollar to'lashi bilan shu ishni yana 10 marta bajaring. Bu ish qanday bo'lishdan qat'iy nazar. Yana 10 marotaba 10 dollardan oling. Qarabsizki, sizda 100 dollar bo'ladi. Siz 100 dollarga ega bo'lganingizda nima qilganingizdan qat'iy nazar shu ishni yana 10 marta bajaring. Hayotingizni murakkablashtirishingiz shart emas, shunchaki buni yana 10 marotaba takrorlang. Va mana siz 1000 dollar ishlab topdingiz. Ushbu 1000 dollarni ishlab topish uchun qilgan ishingizdan qat'iy nazar, ishni qiyinlashtirmang, aqllilik qilmang va shu ishni yana 10 marotaba bajaring. Endi siz 10000 dollar ishlab topdingiz. Siz biroz rivojlanganingizni his etyapsiz. Endi topingchi, rivojlanishni davom ettirishingiz uchun nima qilishingiz kerak? Shunchaki yana biroz harakat qilishingiz kerak. Va 10000 dollarni qaysi ishni bajargan holda ishlab topganingizdan qat'iy nazar, siz shunchaki buni yana 10 marotaba bajarishingiz kerak.
Xo'sh, nimani kutib o'tiribsiz? Buni 10 marta qilish natijasida siz 100 ming dollarga ega bo'lasiz. Endi faoliyatingizni kengaytirishga va insonlarni ishga olishingizga to'g'ri keladi. Lekin ushbu oddiy qoidani esda tutishingiz kerak. Siz 10 dollar evaziga qilgan hammasini 10 ga, keyin esa yana 10 ga ko'paytirishingiz kerak bo'ladi. Va ertami kechmi siz 1 million dollarga ega bo'lasiz. Undan keyin esa 10 million dollarga ham. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.